Kimi, şahınlar, ki 3. Assalamualaikum əziz dostlar. Həminlərinkimə şahlıqlar, xeyirli olsun. Bugünkü dərsimizdə getdik ki tarmaqlar deyilən fukunma ügünüb ötümüz və əməli məşq edib barıq. Dərs çərçeyində düşənməyən məzmunlar olsa, YouTube kanalımızdakı o şə dərsnin əslinə incəs inka, e, kısmına və ya ki Facebook bətidə incəsiz şərqliq e, sorsanız oldu. Onda da dərsimizi başlap getək. tarmoqlar deganda siz ma'lum bir ishni vaqt qilmoqchi bo'lsangiz va yoki siz ishlayotgan turda ko'plagan tarmoqlar e, va yoki har xil oloyidliklar bo'lsa masalan taraq quldirish sinashbad bashbad va yoki shunda o'xshamagan ishlarni qilgan vaqtda biz master branch deydi ya'ni ani tarmoqda qilmay ayrim tarmoq qurib ish qilishimizga qı to'g'ri keldi bu ekvalda biz git tarmoqlarni quramiz va shu tarmoqlarda ishimizni davom qilamiz qurgan tarmoqlarda ishimizni tugib bo'lgandan keyin ana tarmoq chiqib e, shaxsi tarmoqlardakishu qurgan tarmoqlardaki qilgan ishlarni yoki o'zgartirishlarni ana tarmoq bilan birlashtiribmiz ged tarmoqlarni ishitish ishlayotgan e, turimizni radlik va kod yezish unum ünümün, unumini e, oshirishda nada unumli rol oynaydı.

tarmakla branch kurdum. Ee, kurgan dikin muşini aval terminalda açay. CD desktop desktop'tan CD bran branch step geldim. Kelip karsam branchsın ha işte değişen mi yok yani ee, onda hatta ben mesela visual codes na acay bi aydan mesela kurgan branch ne acay mesela işte biz kodlarımızı məsələn içində yazayılıq. Terminalını səl yoğan qılay, sizə görəl lishanlar üçün bunu qıp boldum. Ondaqda biz hazır e, məsə branchs deyilən yüçə qaltısının içində ən əvvəl biz məsə yüçə qaltısının içiga getni quruşumuz kerak. Getni quruş üçün get init

qurgandan keyin man mshu hujjatningki ichiga bir narsalarni yozaman odatda shtmlnii ichiga choqim html mshu nimdan boshlanib html dan boshlanib html bilan men html shtmlninki qoidasi bo'yicha yozmay o'zim o'zam xat yozish h1 bir degan o'sha tagini shiltib yozay buning ichiga yaxshimisizlar deb bir xat xatnin birini yozdim xatni yozib bo'lgandan keyin men get status deb bossam qaraydigan bo'lsam get inde index bir dat html deb bor ekan man buni staging area quray qurish uchun get ad chekitni bosib qurdim qurgandan keyin buna commit beray yani izah beray get commet bo'shliq sızıp m tunji met х деп yazdım

ttatusdeb qarasam menikih ishlayotgan e, oyni paizkan undaqda man yangi bir e, kodni yozaandi de biyada, branch e, boyaam so'zlab o'tganimdek git tarmoqlari ya'ni git get branchs deganii amaliy mashg'ulotini qilamiz bu yerda get branch degen, e, fukumni, buyruq bor bu get branch degan buyruq nimsh qildi e, qildi desa sizni ba bo'lgan maa shu tarmoqlar ya'ni branchlarni sizga ko'rsatib berdi qaraydigan bo'lsak master master, master degan e, branch ya'ni tarmoq bor ekan siz shu getni qurganda master degan branch avtomatik holda qurildi shu sh master sizda azaldin bo endi bu branchlarni ko'rish uchun Biz hazır digende git e, branch e, biz şarkılık. Müşü kayıs, kanda e, branch yani tarmaklarına bağlıqını görelimiz. Veya ki git branch boşluk sızıq A. Bu mu? Müşü git branch ile oxşayış işini kıldı. Yani sizinki mana shu turimiznikgi branchlarni ya'ni tarmoqlarni sizga ko'rsatib berdi bu get branch va get branch bo'shliq aninki siziq aniki qilgan ishi undaqa biz yangidan bir mashu tarmoq qurish uchun qanday qilamiz degan vaqtida get branch bo'shliq akeyin buyorga tarmoqniki ya'ni branchniki ismini ıı, qo'yamiz masalan man kopy deb qo'ydim kopi deb qo'ygandan keyin qarasam bu muvaffaqiyatli faldi qurildi git branch branchni bossam mana master va copy deb ikki branchni bizga ko'r titadi bu git branch aa keyin biz qurmoqchi bo'lgan shu branch ya'ni tarmoqningki ismini qo'ysak bizga yangi branch qurib berdi undada e, biz mshu branchga yangi qurgan branchga qandaq e, qilganda shuna yo e, vaqtida get check out copy buyda get check out copy deb yozsak bu hozirgi master branchdan yangi qurilgan mush kopiy degan branchga e, yotkeldi bu git checkout har qanday bir branchni har e, qanday bir branchga yotkalish uchun qo'llandi siz faqat osha get chaykod kayniga yotkalmoqchi bo'lgan branch ya'ni tarmoqnin ismini bassangizlar bo'ldi e, bossaq mush kopiy digan branchga yotkaldi deydi karaylanan bozsa git branch ne bassa mene yıldız belgesi kopya diğerinden aldık geldi demek biz muşu e, kopya branch yani kopya diğer tarmakman işlediğimiz ls tab karaylanmışsa mene muşu ee, işte ht, index per dot html diğer ekripto. Şimdi biz oshu master branch branchga chiqish uchun get chak out master deb yozsak master e, branch branchga ya'ni master tarmoqqa ko'chib chiqdiq yotkilib chiqdiq ekranni bir tozalay endi yana e, bir buyruq bor bu buyruq qanday desa git chakk out bo'shliq siziq bi anandakin copy bir. Yani yeni e, tarmağının ismi. Bu kanda oldu diye vaxtı da siz ninki muşu branch e, branchınızdan e, top trop bir branch kurdu yani yeni bir tarmak yani copy bir diye tarmak mı kurup muşnunga otomatik alda muşnunga yani biz get checkout copy bir değişimizge hojat qolmaydi biroqla mshu kopi bir deganni qurib shunnqa yotkldi ijro qilib moqli qaraydigan bo'lsak mana copi bir deganga yo'tkaldi deydi get branch qarайdiған болсақ biz copи bir еkеnбiz аа index bir a html degеn ochadmi bor endi biz masterga chiqaylik get chak o master qaraydigan bo'lsak master branchga yotkilib chiqdiq bu yerda yana bir yangidan bir buyruqdan birini o'ginib o'taylik bu buyruq nemish qildi degan vaqtida bu buyruq get normalda biz get chak checkout anandan e, keyin branchninki ismini yozib qiladi shundaymi get copy bir qilsoq e, copiy birga yetlye yutkel, masalan get branch deb qarsak kopiy birga yotkeldiq endi biz buyoqda get branchni o'rniga boshqa bir e, buyruq oganmiz bu buyruq da getninki ichki cheket jigirm uch cheket ya'ni e, getni ickia jigirm uch nashrda chiqqan bu qaysi buyruq degan vaqtida get switch get switch keyin yo tarmoqni ismini yozamiz hamda sizniki shu getni nashri ikkida yigirma uch bo'lmay qolsa bu buyruq ishlamaydi shuning uchun hum bu buyruqni ijro qildirish uchunget yuqoriga ko'ltirishingiz kerak masalan buni tekshirish uchun ge, e, get bo'shliq siziq siziq versin deb yozsangiz sizniki getniichidi masalan get ikkida yigirma olti bo'lgaligi uchun meniki h buyrug'im ishlaydi agar sizniki 23 uchdan tüven bu kalsa bunu jigirim e, yok orultup e, anandakin bu mısı e, yüz berdi ondaqta git switch master get switch master n n basaq, biz copy birden muşu master branch yut gülüp çıkımız karaylağın bulsak master branch yut geldi dedi get branch Dep hazır mene biz master branch'te yani yıldız master'a geldi. Ande tazlap e, ötel biz bayam mavi buyruğunu ötken ögen şundan git check out e, b anadaki yeni tarmaq yani yeni branch'ın ismini koyğan toq biz amde bunun ornuğa git switch c anadan keyin yanga e, tarmoqniki ismini qo'ysak e, buyorga yangi tarmoqqa yotkilib chiqdi ya'ni git bo'shliq switch bo'shliq c bo'shliq shuy br -br branch ya'ni tarmoqning ismi da siziq b switch da siziq c ni shiltiymiz qaraydigan bo'lsaq biz copy 2 deganga copy 2 ih deganga bu ne? git branch orqali qaraydigan bo'lsak kopiy copy bir kopiy ikki hozir yultuz kopi ikki keldi ya'ni biz kopiy ikki degan branchni qurib mun shunaqa abtomatik holda yodi bu mshu git switch s e, anniki yanga branchniki oayiqaydian bo'lsa mana yani bu e, mshu buyruqlarimizdan birsi ekranni tazlab öteyle Hazır git branch de deyip qaraydıqam Bizde total branch var. biz müşu tot branch'nin ki işçi de copy iş gedigen branch'de. da biz copy iş gedigen branch'de e, yana ödcətdim birini qaraylı. Kuruş üçün əmiyəgi index iş html de yazdım. Yazıb. Bir yerine ben yanıdım bir

statusni besib qaraydigan bo'lsak index k degan ujat qurildi bu yerdah o'sha staging areada buni o'sha local repository ya'ni yerlik mbar qo'shaylik qo'shish uchun get ad inde git add i boshliq chektni bosdim ana neyin git commit kalıp, izah izaferey e, kopi işki karmakta index işki HTML ni kurdum dep yazdım şimdi ama yazıp sakladım sakla git stage karaylamışsa benim kim şu işlavatlar ayının pakızlandı hemen ersine izahla koş buldum yer yerlik ambar koş buldum şimdi ama kiler kalıp tabi ama sizce adır biz bu üzgür üzgür için ne takıldık git branch ne de kopya işki takıldık şimdi ama kopya işki takıldık ama sizce muşu e, index işki html diyen

Ə, masterda bu yo'q demakchida masterda faqatam index index bir a htmllam bor ekan demak biz bu o'zgartishni kopiy ikki qildiq ammo masterga chiqqan choqda bu o'zgartish yo'qob ketdi nimshqa biz bu o'zgartishni kopiy iki qildiq masterdamiz shunga biz bu o'zgartishni masterga akelishimiz kerak buni qanday akilmiz buni akilish uchun biz eng avval mana shu akeldian ya'ni qo'shidigan e, tarmoqqa chiqib olamiz ang avval biz kopi ikkida qilgan shundaymi masalan get swich copi ikki branhda kopi index 1, index ikki degan batd mana bu index indek ikkida deganga qildim bu qayerda desa kopi iski degan branchda shundaymi endi men buni master ga qo'shish uchun qanday qilman degan vaqtda avval master branchga chiqaman get check out yoki git switch copy 2. master xato yzibiman git switch master masterga chiqishim kerak çıktım. Karaylanmışsa indeks bir lamba kalanı yok. Şunda mı? Hem de bunu kanda akıl ben. Bunu kılış biz yanı buyruktan birisi git merge. Merge kılıp kayadın kayaya birleştirmiş diyenini yazımız git merge. Bizdenki kılgan işimiz ne dedi? Copy 2'de. 2'de kıldık şunda mı? Neye bunu birleştirmiş? Master'ı birleştirmiş. Master. ya'ni get merch qilgan narsamiz ya'ni buninki shu asli manbasi buninki boria yeri asli manbasi kopi iskidi bаri yeri masterda buni bosigan bo'lsaq оппа keldi mana boyham yo'qde indek ikida bizninki copy kopi ikkida tarmog'ida qilgan o'zgarishimiz bizninki master branchga keldik Hoppa. Bundaqda get statusda egan qaraydigan bo'lsak mana bu yerda hech qanday o'zgarish yo'q aalab qaraydigan bo'lsak index, bir ind indeks ikki kimi bor ekan ekranni bir tozalaylik nimqiaimizi bid biz kopi iki degan tarmoqda yangi ujadan birini qurdik uni uh, git add git commit qildi commit qilib master branchga chiqsak u bizni o'zgartgan ya'ni qo'shgan ohitimiz yo'q ekan uni master branchgakirish uchun master branch branchga yani, chiqib master branch uh, branchdan branch get merch uh, copy 2 iskidn uh, masterga deb yozdiq shuning bilan bizninki o'zgartishimiz uh, m shu get h uh, nimga kirdik master branch branchga kirdik undada biz get branchga qarab baik get branch biz masterda shundaymi endi biz copy birga ber а get switch copy bir кopи biрg қарайdgan бо'сақ міне index bir laмbа екен Index bir lamba ekan bizniki index ikki degan narsimiz yo'q ekan undada biz mushu. get branch kopi birday shundami undada biz nima ish qilaylik man shu e, copy bir degan e, branch ya'ni tarmoqda yandi bir hujjatni birdan quraylik indeks indek uch html deb yozdim bu yerga кои бірекі индекс үч ү жетіні құрдық деп yoздым бо'ған ekенn buni get qaraydigan bo'lsam bucha bizningkishu mashg'ulot ranimizda ya'ni working director degayad ekan buni get ad qildim get commit qilish orqali edim. Copy per ikki index 3 ct deb im shundayma get statis qaraydigan bo'lsam ams pakis biz qayerda git branch copy birda undaqda biz masterga chiqib qolik Git checkout master bizniki shu indeks uch chekit html bormi yo'qmi qaraydigan bo'lsak opa mana yo'qolib ketdi indeks bir indeks ikki bor indeks uch yo'q undoqda biz indeks uchni qandoq qilganda kiramiz degan boham ugangan o' get akirish uchun masterga chiqdik get merch mer copy bir masterga masterga bасток qaraydigan bo'lsa kirdi e, baga yandan brshu nima bn deydi zaz Plus. qilib chiqib ketila ket Stats. deb qaraydigan bo'lsak get statusda hamma narsa fakkiz shundaymi allasidab qaraydiganbo'lsa uchta lojiimiz bor ekan undada biz avval tozalaylik tozaldiq endi biz ə, qanda nema ish qilaylik degan hogda iki brachniki o'zgarishlarga bir qarab boqaylik masalan get branch deb qarab dedim men masterda shundayman get dev buyorda masalan kopi iski bilan masterni selishtirib qilay selishtirib olsaq buyorda kopi birdeki indek uch ochatni qurdiq degan birt birs balkan bushu ihkisiniki orlig'iniki farq ya'ni copy 2 dagi bilan master ning orlig'iniki e, o'xshamaydigan narsa copy kopi birniki indek hujti qurdiq degan yang hujjatdan birisi bor ekan bu get dev hu e, birinchi e, tar tarmoq ikkinchi tarmoqni yezib ichkisini o'zgarishni ozgarishnih ko'ra ko'ralaymiz bu e, mshu buyruqningki olaylikk bir tozalaylik get branch deb yozdim shundaymi get branchda master dab bor ekan endi man buyarga e, bir ojatin birni quray e, buyarga index to'rt html deb bosdim besib

төт құрdi shundaymi unda biz yana bir branchdan birini quraylik get вичh си buyяga copy 3 deb qurdiq qurib hozir e, mshu tozalaylik get ranch hozir to'rtta ohimiz bor e, ekan bu yorda qaraydigan bo'lsak bu yorda hozir mshu indek Kopi, copy kopiy kopiy uchga kirdik shundaymi endі biz byaga nеish qilаyik bir hujjatnің bіrіn qurib indax besh h деп құрдық құрыb бuяga кoпи ucta indax besh d ni qurdim deb yozib buni buyaga saxlay Git add qildim git commit. kop kopiy uchda indek beshni qurdim yoziq shundaymi bu qur bo'ldi chao masterga chiqaylik masterga chiqsak indeks bash yo'qolib ketdi endi biz buyorga masterda yana bir uhatdin -e bir, e, birini quraylik qurib index besh shtml da qurib ah iski qilib masterda indeks besh uhetini qurdim shundaymi qurdim qilib saqlab buni git add qildim git commit qilib izo berdim masterda Master'da index 5.html'ni kurdum. Tabi yazdım. Bunu sakladım. Git stats. Paket ama. Clear click. Hazırlayalım. Şimdi biz. Neymiş kıvantı. Copy 3'de index 5.html'ni kurduk. Kurup. E, kurup olanı bunu saklap bulup. Master'a çıkıp. Master'da mı okuyacağız. Index 5.html'ni kurduk. Kurduk. bu hozir ishkeliada index pae checkit html degan narsa bor undai biz boyaki kopi uchdiki qilgan o'zgarishla'ni shu kopi e, master branch branchga merge qilib moqik qanday l buni qilish uchun get mere copi uch master shundaymi get mergeni bosdikq qayerga ya'ni kopi uchtin masterga qilib bosdik oпpa nemish bo'ldi xatolik chiqdi bir mouncha xatoliklar chiqib da. bu endi buni biz nemdeymiz Konflikt deymiz Konflikt. ya'ni bu konflikt degani nima degani vaqtida hozir bizninki mau kopi uchda qilgan o'zgarish üzgürüşle başında mı kopya üçte üzgürüşle ba masterdım üzgürüşle ba hem Şimdi kopya üçteki üzgürüş de Master'daki üzgürüş yani en akırda koşkan üzgürüşteki commit id diye yani nersi her bir nersinin kavakta da birden commit id bizge e çıkır pırtı. yani git log one line de karayalamsak mı commit id e bizninki masterda mba ammo bu nada yo'q kopi uch degan tarmoqda yo'q shuna bu yerda bir xatolik u badi yani bu yəni, bir yediki, e, konflikt deymiz ya'ni bu yerdiki konflikt bo'lsa m shu bir tarmoqdiki komit id yani bir tarmoqda bo'lmagaliq uchun bu bizga hatalık yüz verdi. Bayam nimşi hatalık yüz bermi deydi gel Birinci kettim. Biz bunu ne? Müşo kopi, e, kurduk. Ya ki kopi bir kurup. bunu master branch merge kulduk. Master branch de diki en akırkı commit ID bilen. Mavu e, nim 1 kopi bir ya ki kopi şikideki commit ID'si okşaştı en akırkısı. Oxşaş boğalıq için pekatlam en akırdaki yeni kurganını müşu master branch ki ekirdi. Ama hazırkı da kandadigya vaxtı da biz e, copy 3'de yeni bir e, üzgarışın kılıp sağıldıq. Yeni commit id bədi. Master branch çıkıp çıxıb yeni bir işin Onu sağıldıq. Yeni bir commit id bədi. Ama master branch ki yeni commit id mavi kopi üçteki yeni kopi üçteki eee commit ID'lerin içinde bombalık için bizge hatalık verdi bu eee hatalık mışın için çıktı bunu biz konflikt e, deyimiz ondan da bunu kanday alıkılmış normalde bunu şu developerlar ya iş kuruculuğu ya ki siz qaror berasiz ya'ni qaysi qurniki kelib qaysi qurniki o'chirilishini siz o'zingiz qarar berasiz qaraydigan bo'lsak bu yerda hat deb bor bu hat degan nima desa bu masterniki shu o'zgartish ya'ni o'zgarish man bu kopiy uchniki ya'ni keldian o'zgarishlar shunga siz qarar berasiz master branchniki kelib qolsinmi yoki kopiy uchnikimi chunki bu get oynanıp kaldı da biz ben bu master dikine ip kalamdim, ya ki kopi üç dikine veya ki işkilsin tan bir oynanış pop kalıp biz hatalık verdi. yani konflikt bedi biz e, bunu bu e, hem de özümüz karar verimiz hem de bir yerde e, bir yerde üç hal hem de nimba e, tallaş var birisi bu hazır ki yani mesterdikini saklayıp kılış, yani birisi kaygenli e, kubul kılış, ya ki işgilsin tan kılış deyendik. Miyada mananı karaydıgan bu compare changes, yani müşü üzgürüşlerin seliştiriş karaydıgan bu olsaq, yani mesterde mağabakken, Mavu nimde e, kopi uch degan tarmoqda manbu ka ichkisi o'xshamaydi ekan o'xshamagan ekin get o'ylanib qoldi bu man ason bo'lami yoki mano ason bo'ladimi deb o'ylanib qoldi shua bizga o ib xatolik ya'ni koni berdi shuna biz qara berishimiz kerak buyerda endi buni qanday qilamiz degan joda masalan ishkin buydai manbu o'zgartishlarni o'chirmz o'chirib ola balgilarni o'chirib qilamiz bunda qilsa biz ishkisin saqlab qoldiқ sақlab qolғаn ekin amdе get st status qaraydigan bo'lsақ міне biz m tni saqlamadық buni get add ad get commet m qilыb кoм q deb yozib qildim qaraydigan bo'lsam mana hozir bu saqlandi get uh, avval ekran bir tozlay. get branch qaraydigan bo'lsa master biz masterda bu shu mshu 3 tiki o'zgartishni masterga ge qo'shdik get checkout. kopi üçki kırdıgan bozak. Bana kopi git e, copy kopi üçte birinci kurbatte e, biz git Çekat masterge kırdıgan bozak. E, ikinci kurma e, kırdı. Şunun bunu birleştirdik. Bu şu konflikt yani hamishaki qushmassizliqni mshunday hal qilmiz bu mshu konфlikti mdni hal qilish usullari undaтa biz mushu branchni bір tал qaraydigan қанда 3 tal bizda hozir total branch ya'ni tarmoq bor ekan biz masalan copy deganni yuvvatmoqchi ya'ni o'chiriatmoqchi bo'lsak qanday qilamiz deganda get get branch siziq d copy bu get branch bo'shliq siziq copy degan ananing branch ismi ya'ni mushu merge mergh qilib bo'lgan tarmağını öçürüş. Ne? Köstüdü. Bunu qaraydıqanmızdı. Qaraydıqan bolsaq, mana copy öçürüldü. Git branch mana copy1, copy2, copy3. Hazır masterdə biz. Bu məşu merge kövən, yani qoş birləşdirib olan tarmağını öçürüş. Amdı biz git branch get checkout copy copy kopи birga kirib oq kirdik shundaymi qarasak bu yerda index 1, index 3 bor ekan endi biz buyerga indek indek olti shtml deb yozaylik yozib h alt d bu 3 3 cetni copy 1 şunda mı copy 1 kurdum yazdım izib git add Get, commit copy гет коммет копи бірді е курдым курып болдық шундайма branch қыып тазалай гет бренcч аайаокопи бірде шондаймы біз энді біз мастерге чыкайлы git switch master masterga chiqdiq masterda indek olti da shtml yo'q endi biz müşo, copy 1 ni o'chirishga to'g'ri kelib qoldi buni o'chirish uchun biz boyangi kodimizni ishilli get рa копи бірпа mana error ya'ni xatolik badi kopi bir to'liq birlashtirilmadi deydi agar shunidaom o'chirishni xohlmoqchi bo'lsang get branch boshi di siziq di kopiy bir deganini bosdaydi demak biz boam mo buyruq orqali birlashtirilmagan tarmoqni o'chirolmay ekanmiz buni o'chirish uchun majbur o'chirmiz buni get di'a cho'ng arpini yozarkanmiz an git branch di copy bir oппа qaraydigan bo'lsaq git branch copy bir ketdi o'chirildi copy ikki copy uch qo'lib qoldi biz hozir masterda shundaymi tozalaylik maa bu shu o'chir birlashtirilmagan tarmoqni o'chirishni usuli undaqda biz bugun ma shu tarmoqlarga doir kodlarni buyruqlarni oginib o'tdik bu buyruqlarning ichida get branch deb qaraylik master shundaymi masterga man index olti shtml qilib birni qurib bu yogga biz o'rgangan buyruqlarni yozib chiqay unada bugun biz nimlarni e, deganda getdiki get, branch degan humni o'rgandik shundaymi fumni ugandik buning ichida nimni ugandik get branch e, yoki get branch a degan o'rgandik bu mshu bizniki hoziri türdeki, ya ki azır kımışı ambardaki barlıq e, tarmaqlarını bir köstü berdi. Bu, şunun üstünün iş altıda. İkincisi, get branch. E, denkken, yeni branch ismi şundanın. Mabuyru, ma hem de bizge, Müşün new branch ismi de bir tal tarmaqdan birini kurup Kurpadi ama bu tek onun yut gelmedi. Biz bunun ve yut geliş için nimiş kogandı. Git check out new branch tab mushanga kirdik yetkilib şuna ya ki get, get switch new branch ne pastok bu new branch git e, get switch degan gtnishu ikkida yigirma uch nashrdan boshlab qo'shildi mshu nashrdan keyin ishlaydi dedi anudan e, keyin biz get chek ot b clip, bring, copy bir qildiq bu shu kopi bir degan tarmoqni qurdik va muna shunaqa yotkaldik get branch copy bir deyishimizga hojat qolmadi abtomatik holda buni endi beshinchisida get switch se kopi ikki degan mshu ikkidayigirma uch nashrdan keyin chiqqan buyruq bumi copy2 işki diğerini kurup, muşlanga yut geldi. Bunun da git switch copy işki değişimiz hacetimiz kalmadı. Bıra, bir vast kurup, muşlanga yut geldi. Onu kopya biz imiş oldu git git if kopya e, işki mas, master diş arkalık shu kopiy bir kopiy e, bir bilan master arsgi o'zgarishlarni kodi yana boshqa buyrug'imiz get merge copy ikki master e, bu buyruqda kopi ikkida qilgan o'zgarishlarni masterga birlashtirib qildiq buning uchun copy kopiy ikkidan ishimizni bitkizdik saqildi yarlik omborga saqlab bo'lgandan keyin masterga switch qilib chiqib chiqib bo'lgandan keyin git merge copy 2 master deyish orqali 2 dagi o'zgarishlarni masterga birlashtirdik 8 sakkizinchisida biz git um, boshqa nim an git branch branchd copy bir bu mushu copy kopi diki copy bir degan mushu tarmoqni o'chirish uchun ishiltirgan buyruq ekan bu cho'qim kopi birni masterga e, mer qilib bo'lishimiz kerak ya'ni birlashtirib bo'lganda ekin undan keyin o'chirolaekanmiz agar birlashtirmagan bo'lsa copy, kopir copy bir bu shu kopi birnii o'zgartirishni e, masterga yoki biz turayotgan ran birlashtirmagan bo'lsak majburiy o'chirish uchun e, siziq dni besish orqali buni birlashtirkanmiz buni qilgan vaqtida shu diqqat e, qilishinlarni umid qilaman tavsiya qilaman chunki bu xatalikdanday sizniki qilgan butun narsamiz o'chirilib ketadi shuninqa buni qilgan vaqtida alayda e, diqqat qilishingiz kerak e, undata bugungi darsimiz mushinchilik buyerda hali to'qqiz buyruqni ishiltib to branchdegan bir uqum siz ishga kirgan vaqtida yoki ish qilgan vaqtida shirkatda branch degan ko'p kundidigidek ishitib turibmizda shu bu branch degan fukmni yaxshi tushunishimiz kerak branchnigi buyruqlarni yaxshi bilishimiz kerak maitini bilishimiz kerak bir branchdan yan bir branch qanday chiqamiz u branchdan master branchga yoki ma'lum bir brancha qanday merc qilamiz u branchni qanday o'chiramiz degandek narsalarni bugun bügyen, o'rganib o'tdik bugungi darsimiz mshunchalik tushanmagan yonlar bo'lsa shu youtube kanalimizda bugun shu darsnin ostiga yoki facebook gruppga orqali so'rasanglar bo'ldi undaa da, keyingi darsimizda ko'rishguncha omon bo'linglar olloh omoneti